Hozir sizga bir she'r o'qib bermoqchiman. Qachondir bu she'r mening hayotim o'zgarishiga, dunyo qarashlarim, fikrlarim o'zgarishiga juda katta turtki ko'rsatdi va o'ylaymanki, balkim siz ham shu she'rni hozir tinglab qandaydir anglashlar olarsiz. She'r nomi Umr mazmuni deb nomlanadi. Vahimali bir tush ko'rdim. Kecha iloh qarshisida turar emishman. U menga qaradi, men esa yerga go'yo so'rog'ini bilar emishman. Nihoyat kelibsan, gapirchi, u yoqlar qanday? Kechir Parvardigorim, men gunohkorni. Yo'q, ayblaringni qo'ya tur, ayondir shunday. Axir Robbing uchun shu ham bir kormi? Sendan boshqa narsa so'ramoqchiman. Yaratgan zaminim yoqdimi senga? Yerda muhabbatni, quvonch, oromni his eta oldingmi? Men bilmoqchiman. Yaratdim ajoyib kun botishlarin. Zavqlana oldingmi yoki sezmading? Tinglab momaqaldiroqni guldurashini ko'rdingmi? Quyoshning chiqishlarini. Yaratdim xilma-xil hayvonotlarni, shovqinli sharshara, serviqor tog'lar, osmondagi qushlar, suv osti olam, g'aroyib daraxtlar, turfa gullarni, g'orlar va vulqonlar, go'zal vodiylar, o'rmonlar, to'qaylar, dengiz, ummonlar. Aytgin, u joylarda keza oldingmi? Axir sen uchun yaratdim cheksiz imkonlar. Mo'jizalarni atay yer uzra sochdim. Odamlar sayohat qilsinlar deya. Umri davomida yer yuzini kezib, dunyoni farzandlarga ko'rsatsin deya. U javobim kutar, men esa lolman, botina olmadim unga qarashga. Yaratgan qovog'ini uydi, men esa jimman, bir chora topolmam o'zni oqlashga. Qo'rquvdan vujudim tosh kabi qotdi. Sekin javob berdim, mahzun ohista. Kechir, Xudoyim, ulgura olmadim. Umrim o'tdi uy, ish, orzu havasda. Kredit oldim, uy uchun mebel, mashina, boshdan ortib yotardi ishlar, yumushlar. Hali vaqt bor deya yashab yuribman. Huzuringga erta kelishim bilmay qolibman. Yashamabsan, hayot zavqin totmay mavjud bo'libsan. Umring bag'ishlab maraka, to'yga, mol-u dunyo deya kun o'tkazibsan. Yashash uchun behisob imkon bor edi. Senda esa bahonalar, hayot essiz sarflandi. O'g'il qizingni ham shunga o'rgatding. Jihoz va mashina, hashamatli uy, qachon bu hayotning mazasini totding? Fikringga keldimi biror bor shu o'y? Yalang'och kelgansan, ketarsan shunday. Ikki qo'ling ochiq borar qabrga. Men hayot bergandim senga bir bora. Sen uni tashlading o'tga, jabrga. Qani huzurimga olib keldingmi mol va dunyoying? Nima qoldi xotirangda? So'zlab bercha hayoting. Ko'rmading zaminim mo'jizalarin, pul deya keyinga qoldirding umring. Seskanib uyg'ondim, otibdi tong ham. Naqadar hayot baxsh, saharga shabnam, quyosh, go'zal olam, yaqinlarim, hayotman men ham. Yashash uchun Robbimdan imkonni oldim. Va'da berdim unga, so'z berib keldim. Go'zal yashayman, kezaman olam. Bugun baxtliman, shukr qilaman. O'zingga beadad shukrlar bo'lsin. G'aflat uyqusidan uyg'otgan egam. Endigi hayotim mazmunga to'lsin. Dunyolarni kezay, men ham ushbu dam. Hozir hayotmisiz? Uni qadrlang. Naqadar go'zaldir hayot bilingiz. Qadriga yetaylik toki tirikmiz. Yekaterina Van, ruschadan Yulduz Haydarzoda tarjimasi.